Assalomu alaykum, bizni kuzatib turgan aziz obunachilarimiz. Men shu Hojiboy akam, men shu Hojiboy akam deb qayerga borsam Hojiboy aka. Aziz obunachilar, Ulug'bek aka hofizdan yana bir ijro. Naqlaylik issiq jang'am. Yoxi bemor, yox sog'lom. O'ldi degan bilan til darrov o'lib qolmaymiz. Daralab bayroqni birgalikda ko'targan elga g'amxo'rlik qilib qisqa vaqt ichida sizning yoningizga nechta bloger keldi? Men fonograma aytishni bilmayman. Yangi Bo'ston tumanida ochilgan shu anchadan beri ish faoliyatini ko'rsatayotgan dursizlar. Omad tilayman. Men Sherxonlik talashmayman, taxti sizlarniki. Ustoz Sherali Jo'rayevni farzandlaridan yoki o'zidan yaqinlaridan, shogirdlaridan sizga salbiy fikrlar bo'ldimi? Yo'q. Obro'li xalqni sevindik. Hofiza xonanda qizimizni qizisi aman bo'lin. Yo'qlab kelibsiz, rizqi ulug' bo'lsin. Alloh ibodat. Ishlaringizga baraka bersin. Ehtimol eshitishda barakalar otaxon deb qolar. Sizni arkangizda biz turamiz. Laklarni bosamiz. Balki hozir ham kuzatishayotgan menga hech qanday to'siq bo'lgan yo'q. Assalomu alaykum, bizni kuzatib turgan aziz obunachilarimiz. Biz hozirda internet larzaga solgan Sherali Jo'rayevni qiyofadoshi Ulug'bek aka hofizimiz bilan uchrashdik, topdik. Assalomu alaykum yana bir bor. Va alaykum assalom. Kechagina Milliy telekanalda intervyu berib, charchaganingizga qaramasdan bizga yo'q demaganingiz uchun sizga kattakon rahmat. Yaxshi kelvaldingizmi? Omon bo'linglar. Rahmat. Savollarimga javob berishga tayyorsiz? Ha. Birinchi savolim o'zimdan kelib chiqib gapiraman. Oilada ikkita farzandmiz. Biz. Onam san'atkor, lekin biz ikkalamizdan boshqa sohada ketganmiz. Sizning oilangizda farzandlaringiz yoki yaqinlaringiz sizning yo'lingizdan ketdimi, ya'ni san'at sohasida? Ha. Mana bu savolga javob shuki, biz avlod ajdodimiz kasbi, hunari boshqa bo'lgani bilan hammasi san'atga bo'lgan, hammasi hofiz bo'lgan, ashulachi bo'lgan. Otalari ham sohalari boshqa bo'lsa ham bor. Mani farzandlarimdan o'g'lim bor, shu o'g'lim ashulachilik yo'lini tanlagan. Nafaqat ashulachi, san'atni ko'p tomonlarini tanlab ish olib boryapti. O'zi farzandlaringiz nechta? 3ta. 2ta qizim bor, 1 o'g'lim bor. Ikkinchi savolga o'tamiz. San'at sohasiga kirib kelganingizga kim va nima sabab bo'lgan? San'at sohasiga qizim bundan bu 40 yil, 45 yil o'tib qoldi yo'l. O'n yashargacha bor edim. O'n yashariga yetdim. San'atga qiziqib qolganman. Rubob chalib yurardim. Ashulaga qiziqib, to'ylarda ashulachilar kelsa borib tomosha qilardim. Torlarni havas qilib, mashinani torlarni olib qochib ketardim. Va qiziqardim. Qo'shardim. Endi meni urib so'karmikin desam, yo'q, mahkam ishlab, miga chiqib aytdi. Ashulachini o'zi ushlab oldi. Aytchi deb, shunaqa qilib san'atga birinchi kirib olganman. Birinchi ustozingiz kim bo'ldi? Mani ustozlarim shu o'zimni yurtimda, o'zimni qishlog'imizda, shahrimizda madaniyat uyida ishlardi. Anvarjon Masinov, Anvarjon aka maqomchi, Amijon Parvonov kompozitor. Juda ko'p ashulalarga musiqa bastalagan.
Yani bir aysan bir neşte bir kub ondan açtık. Sanatkarlar, hafız ekelerimiz. Yani hazır ki kumge kendi biri var, biri yok. Ümür ütü yaptı. Şu oraya gelmez. Peki musika mektabı değilmez. Şu havas ha, şu doğum piyanyada da havaskarlık. Tugereyler gibi var gelmez. Şu ustazlarımız bulan dolar. Hop, şimdi bayağı sözünüzde bir Kamran Bey diyen bir havaskar şair. Şu havaskar yaşı gitti. Şiirlerden birini bence kursat bu. Kurtarıp gelip. O şaşırla kısa bular mı ki şunu dedi. O şaşırla kılıp gördüm şunu. Ya toluğuma sen birer akıra etemiz. Ha? Taşkarıda yazı yapız, yani çünkü şovkun bu sen bulur adı mı? Mayli mayli bulur. Taza havada. Taza havada, ha bana muhlislerimiz hem. Basar, şakal basar olmaz. Şiir yönünü arslan tutsar, tülki tutsar olmaz. Bulbul sayregen bağdan, çitek sayrap naklar ceyran sakregen tağdan ceyre sakre olmaz şiir izini şiir basar şakal basar olmaz Erkek bulup tuğuldin ayal bulma erkek bul gıybet kılma tilingti tülki bulma şerham bul men degen zorunu ham Kan kakşetken dünya bu Alıp çıkıp asmanga Yerge urgen dünya bu Min men degen boyun hem Kaşak kılgen dünya bu Alıp çıkıp asmanga Yerge urgen dünya bu Şir izini şir basar Şakal basar olanmaz Şir izini şir basar Tülki asla Aman bari kızım, aman bari. Ha. Sağ ol beyler bala. Kengi savolam ustoz Şiral Jo'rayevni farzandlaridan yoki o'zidan, yaqinlaridan, shogirdlaridan sizga salbiy fikrlar bo'ldimi? Yo. Asla unaqa ra fikir bo'lgan yo'q. Shu bundan fikir bo'lgan yo'q sababi hamma aytayapti. 100 mingdan ortiq shogird bo'lsak,
ulug' ustoz hammani haqlariga hammani unib o'ssin, baraka topishgin. İmanını yo'qotmagan holatda, pokiza holatda ijro etish deb hammaga duo beradi. Menga hech qanday ta'sir bo'lgani yo'q. Menga ehtimol eshitishsa barakali otaxon deb qolar. Shu qariganda bir yayrayapti dedi. Balki hozir ham kuzatishayotgan. Balki hozir ham kuzatishayotgan. Menga hech qanday to'sqinlik bo'lgani yo'q. Shunisiga ham xursandmiz. Balki xursand bo'layotgandir. Ehtimol qo'llab-quvvatlashar, uni endi bilmadim endi. Keyingi savolim, hozirda ommaviy axborot vositalari hamda ijtimoiy tarmoqlar rivojlangan paytda sizga nisbatan bildirayotgan negativ fikrlarga qarashingiz. Mana xafa qilib qo'yadigan gaplar deysiz-da? Ha. Ha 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 ha. Dehqoncha gapiramiz endi. Hop, qizim endi mani o'g'lim juda yaxshi ko'radi dadam deb. Shu asabini buzib qo'ymayin. Ashulaga o'zim majbur qaytardim. Dadajon ovozi chiroyli, bir to'ylarga borsangiz odamlar aytirgizadi baribir. Aytib yuribsiz ham. Shu ashula ayting deb mana shu san'at eshigini menga ochib bergan, yana qayta ochib bergan o'zim bolam bo'ladi, o'g'lim Jahongir Mirzo, yaxshi ashulachi yigit. Shu mana xafa bo'lib qolmasin deb menga ko'rsatmaydi. O'sha har xil narsani o'qib qo'ymasin deb oddiy sodda telefon ishlataman. Dadajonim xafa bo'lmasin. O'zi o'qiydi, yaxshi tomonlarini menga ko'p. Bizda shunaqa bo'lib turadi. Shamol. Shabadada keldinglar. O'sha o'g'lim menga salbiy tomonlarni o'qimaydi. Olasiz, zo'r otaxon. Biz siz bilan kuzatib boryapmiz. Endi to'xtatmang, yaxshi chiqyapti deb bolajonlar o'zimni tengqurlarim ham aytgan, meni shonimga, meni san'atimga, meni o'zimga aytiladigan yaxshi-yaxshi so'zlari gapiryapti. Shularni o'qib beradi, yomon tomonini o'qimaydi, dadam xafa bo'ladi deydimi? Negativ fikrlar odamda ko'tarilishga ham sabab bo'ladi. Hozirgi kunda shunaqa. U yoshlarga bo'lsa kerak. Men yoshim katta bo'lganiga odam 60 ga qarab ketganda yosh bola o'qib qoladi. Sal narsaga xafa ham bo'lib qoladi. Shu xafa bo'lib qolmasin deydimi? Menga o'qimaydi. Men bilmadim edi kim nima yozardi. Yaxshi tomonlarni yozyapti. Umringiz uzoq bo'lsin otaxon. Dadamizni to'ylarida bir 30 yil ilgari aytgan ekansiz. Yana ayting, bizni o'g'illarni to'yda aytasiz deb xursand qilib qo'yishadi. Oldinlari to'ylarga ham borganmisiz? Ha. Aytdim-ku men. Men 15-16 yoshda to'y o'tkazardim. Bitta o'zim ashulachi, boshqa ashulachi yo'q edi. O'zim 18 soat ashulachi to'y o'tkazardim. Ilgari to'ylar uzoq bo'lardi. Ko'p odam kelardi. Minglab odamlar kelardi to'ylarga. O'zingizni qalamingizga mansub. Ha, endi buni 35-37 yildan keyin aytayapman-da, buni aytayapsan. Birinchi aytishim. Do'stlar, birinchi bizda jonli ijro qani eshitamiz. To'ylarda aytardik, endi mana ijtimoiy tarmoqqa endi aytishim. Hop. Nega yor aytasiz? Mani kuydirganimi? Ataylab baland cholar shildirmani yangasi o'tinga o'tini qo'ymang urf odatimiz deb mana meni yaqinglar tanamda qolmasin et nega yoryor aytasiz mani kuydirganimi dovda Kürdüm uşağı daş kazan, tavamçı aş kılıyaptı. Otun urnige vaydat, men canım yanı yaptı. Hamme yoğunu veyran kılıp, tuyunu büzgün kılıyaptı. Küyüp yanıp, kitkenlerim perverdige ağır bir yaptı.
Nega yar yar aytasiz meni kuydirganimni? Mashoqchilar kuylasa alamdan bag'rim yonar. Chidolmay har birini ko'chaga quvgim kelar. Onanga sevganim bor deyishdan or qildingmi? Mendik hafız buldu har, sevgim gazam buldu ki. Nige yar yar eytesiz, meni küydür yenimi. Ataylanıp belen şolanar, şildir meni yengesi. Otunge otunu koymay, urfu adetimiz deyip, mene mini yakinler. Talamda qolmasin et. Oh, nega yor yor aytasiz? Dod, nega yor yor aytasiz? Shunaqa bolam. Ha, endi boshimizdan o'tganda qalamga solib ashla qiyamiz. Lekin o'sha to'yga borganman. Mashashlarni aytganman. O'sha qizni to'yga borib mashashlarni aytganman. Sevgan yarim to'yda bo'lgan ekan. Biz ham yosh o'lganmiz qizim, biz ham pokiza muhabbat saqlaganmiz. Ilgarigi odamlar ota-onasiga shu yigitga ko'nglim tushgan, men o'shanga turmushga chiqaman deyalmagan. Hali Mirzaga aytmoqchi, shu bekinib sekinib uchrashuvga ham chiqmay, nima chiqsa chiqdi deydi. O'shani singari endi hozir mana oshkora bo'lib qolgan. Ba'zan ota-onalar biladi qizini kim sevadi, kim uylanmoqchi, 4 yil, 5 yil ham sevishayotgan holatlarni ota-onalar biladi. Endi zamon shunaqa. Mayli yomon tomoniga o'zgargani yo'q, mayli bir-birini ko'rib sevganini olib beradi. Yaxshi bo'ldi, yaxshi bo'ldi o'zgargani. Mana o'zgarmadi, biz qolib ketdik mana. Aytalmay muhabbat qalbida qolib o'sha birinchi muhabbatim boshqa turmush qurdi. U arada men achchiqlab yurdim, uylamayman endi. Shu qizlar shunaqa bo'lsa men uylamay qo'yaveray deb. Bizda ham bo'lgan bunaqa voqealar. O'zi aytadi-yu, birinchi muhabbat esdan chiqmaydi. Keyin ha. Mana azizlar, ustoz Ulug'bek aka hofizdan birinchi bizda premyera qo'shiqlarini ijro etib beradilar. Bizning kanalga obuna bo'lishni unutmang. Marhamat. O'sha shularni aytamiz endi. Musofir men begona shahar. Dardim sizga aytgim keladi. Poyingizga boshimni qo'yib ona uyga qaytgim keladi. Sog'indim men yuzlaringizni. Erkalanib quchgim keladi. Chetga qo'yib mol-u dunyoni ona uyga qaytgim keladi. Chetga qo'yib mol-u dunyoni ona sizni ko'rgim keladi. Musofirman ko'zlarimda yosh. Mashaqqat bilan topib yerman osh. Tugab ketdi to'kilib bardan osh. Ona uyga ketgim keladi.
bag'ringizga boshimni qo'yib onajon de erkalab suyib rayhonlarni hidiga to'yib to'yib ona uyga qaytgim keladi ukalarim sog'inib quchib ona uyga ketgim keladi Onajonim qaytgim keladi. Shu bolam. Rahmat kattakon. Zo'rg'a ushlab turdim yig'lab yormaslik uchun. Bolam. Men nola qo'shiq juda ham chiqdi. Men o'zim ham yig'lab yoray deb yozdim. Salomat bo'ling qizim. Tinch bo'linglar. Musofirdagi yurtdoshlarimizga ham. Insonaman yurtimizga qaytib olishlarini tilab qolamiz. O'shanga duo qilib yuraman men ham. Menga o'xshagan otalar shu bolam begona yurtlarda, kimdir Rossiyada, kimdir Koreyada, kimdir Amerikada, kimdir bir boshqa bir joylarda, Turkiyalarda, endi 205 ta davlat bo'lsa, hammasida o'zbek bor. Bizi bolajonlarimiz hammasida bor. Qayerda yurishsa ham boshi toshdan bo'lsin. Mana bu sizlarni tarmoqlarda, kanalinglarda o'sha Rossiyada turib ham kuzatishadi. YouTube kanal mı yanda? Şuna buladı mı yanda? Şu kanalda başlığı bu sekere bu oğlumuza. Rahmet şu itgem rahmet. Uzağa yurtta sağınıp türgen balacanlarımız, oğul kızlarımız, iki ülkelerimiz tarmağınızda körüp vatanda körü yaptı kursatular ileride. Biz de işte yaptım hani Özbek hafız shu otaxonimiz biz uchun aytyapti deb ko'zini yoshi bilan begona yurtlarda, musofir yurtlarda shularda bir vatan bor, vatanni unutmanglar deb eslatib qo'yayotganlarga sizlarga ham rahmat bolam. Sizga ham rahmat. Sog' bo'linglar. Omon bo'linglar, omon bo'linglar. O'g'il qizlarim sizlarni juda yaxshi ko'ramiz. Sizlarni juda yaxshi ko'rganimizdan bir tinchgina o'tirgan men nevara boqadigan yoshda sizlarni shu aytyapman men. Aman bo'linglar. Rahmat. Tinch bo'linglar, kuzatib boringlar. Sizlarga alohida yangi-yangi she'rlar, yangi-yangi qo'shiqlar, yangi bir musiqalar bilan endi to'xtash yo'q endi. Iloyim. Shu bolajonlarga shu aytib yuraveramiz, tinglovchilarga, otaxonlarga ham aytamiz, o'zimizni qadrdonlarga ham aytamiz. Shu ijtimoiy tarmog'ingiz Bo'ston tumani, yangi Bo'ston tumanida ochilgan shu anchadan beri ish faoliyatini ko'rsatayotgan dursizlar. 2 yil. Omad tilayman. Nafaqat men bu ko'p yangi chiqib kelayotgan, men endi hozir 30 yildan keyin aytmay endi qaytgandan keyin men ham bir yangi ijodkor bo'laman-da sizlar uchun. Qarib qolsam ham. Hop, hop, hop. Ko'p menga o'xshagan bizdan yosh, biz qatorlar hafizlar, xonanda, sozanda, san'at yo'lida ko'p-ko'p, juda ko'p shug'ullanadigan o'z ishlarini namoyon qilayotgan talantlarni ko'pini shu kanalda ko'rasizlar. Kuzatib boring. Albatta, men omad tilayman ijodiy guruhingizga. Sog' bo'linglar. Yaxshi, xayrli, yaxshi bir eldi qulog'iga, eldi ko'ziga yoqadigan bir yaxshi bir tarmoq. Omad tilayman. Ko'p maqtashganiga tarmoqlarda men qatnashdim. Rahmat kattakon. Ustoz, sizga ham tanishganimizdan xursandmiz. Omon bo'linglar. Sizdan yangi qo'shiqlar kutib qolamiz. Birinchi bizda. Xo'p. Sizlarda aytamiz. Birinchi shu premyeralarda sizda aytamiz. Yana ko'p qo'shig'imiz ko'p. Ko'p. O'shalarni aytib beramiz. Yana ko'rishamiz degan umiddaman. Rahmat kattakon. Omon bo'linglar. Sog' bo'linglar. Tinch bo'ling, omad tilayman. Bizni kuzatishda davom eting. Biz yana yangi ijodlarni izlashni davom etamiz. Sog' bo'linglar.